bloger otabek sattoriy ozodlikka chiqarildi <laughs> Hamaga assalomu alaykum sizlar bilan men qilichbek kanalimizga xush kelibsizlar hurmatli obunachilar men juda ham bugun xursandman albatta xursandchiligimdan bu video rolikni tayyorlamoqdaman hozir sizlarga bir xabarni o'qib eshittiraman menimcha bu xabarni eshitgan zahotingizoq siz ham xursand bo'lasiz hozirgina internet tarmoqlariga shunday xabar tarqalishni boshladi Blogger otabek sattoriy ozodlikka chiqarildi degan bu xabarni eshitgan zahotimoq ancha xursand bo'ldim nafaqat o'zim uchun otabek sattoriy uchun uni Onu... qari ota onasi uchun oila a'zolari uchun shunday xursand bo'ldim ilohim qutilgani rost bo'lsin oilasini bag'riga qaytayotgani rost bo'lsin aka ukalar otabek sattoriy uchun moshna laykeni bosib kommentariyaga otabek sattoriyga chiroyli bir kommentariy yozib qoldiringlar ho'p ana endi xabarlarga o'tadigan bo'lsak hurmatli obunachilar xabarlarda shunday yozilgan sud ajrimi bilan otabek sattoriy o'talmay qolgan ikki yil o'n bir oy yigirma besh kun ozodlikdan mahrum qilish jazosi jinoyat kodeksining yetmish to'rtinchi moddasi jazoni yengilrog'i bilan almashtirish uchinchi qismi b bandiga asosan axloq tuzatish ishi jazosiga almashtirilib ish haqqining 20% foizini davlat daromadi foydasiga undirilishi belgilandi degan xabarlar tarqalmoqda albatta mana bu joyda ham chiqarib qo'yaman shu o'rinda eslatib o'tamiz otabek sattoriyni oxirgi sudi 2021 yil 15 iyulda bo'lib o'tgan edi aynan o'sha sudda sud unga 6 yilu 6 oy qamoq jazosi bergan edi lekin unga tegishli uy joylar o'zlariga qaytarilgan edi albatta bu sudni ko'plab insonlar kuzatgan ayniqsa meni obunachilarim otabek jo'rayev Nasim Xolov, effekt uz ko'plab jurnalistlarni auditoriyasi muntazam kuzatgan edi albatta menimcha butun o'zbekiston otabek sattoriyni o'sha vaqtda yaxshigina tanib olgan edi moskvadagi obunachilar tish og'rig'idan bezor bo'ldingizmi uni davolash kerakmi yokida oldirib tashlash kerakmi unda men sizlarga doktor said akamizni tavsiya qilaman bu akamiz moskvada o'zini shaxsiy klinikalarini ochdi va hozirgi vaqtda ko'plab musofirlarga xizmat ko'rsatmoqda va bu akamiz bizni obunachilarimizga ham xizmat ko'rsatishga yetti yigirma to'rt soat tayyor albatta aka ukalar ekranda nomerlar turibdi doktorni telefon qiling mana bu tishni davolashimiz kerak qilichbek obunachisiman deng tezda davolab tashlaydi yokida taktubi bilan olib tashlaydi og'riqlarsiz aka ukalar nafaqat tish og'rig'idan qutulmoqchisiz va yana 5 xil yo'nalish bo'yicha bu akamiz sizlarga xizmat ko'rsatishga tappa tayyor akalar murojaat qiling o'z o'zimiznikini qo'llab quvvatlashimiz kerak albatta bu xabarimizni eshitgan har bir otabek sattoriyni taniydigan insonni yuziga menimcha ancha tabassum yugursa kerak chunki ko'pchilik juda yaxshi taniydi albatta men xursandman albatta mana shunday bir yaxshi kun bor ekanki bugun u ozodlikka chiqarildi degan xabarlarni eshitdik hammasi yaxshilik bilan tugamoqda albatta buning uchun hukumatimizga prezidentimizga o'zimni minnatdorchiligimni bildirib qolaman albatta mana oxir oqibat yana bir bloger ozodlikka chiqdi albatta hurmatli obunachilar demak bugungi video roligimiz -e shulardan iborat edi o'ylaymanki bu videoni ko'rib siz ham ancha xursand bo'ldingiz va bu videoroligimizda -e ertan otabek sattorek ko'rsa ham menimcha xursand bo'ladi demak hurmatli obunachilar bugungi videoroligimiz shulardan iborat edi bugungi videoroligimizdan kanalimizdan uzoqlashmagan holda mana bu ikkita yondan chiqqan videoni ustiga bosib bemalol ko'rishlaringiz mumkin keyingi videoroliklarimia ko'rishguncha xayr sog' va salomat bo'lasizlar